Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana shu kuchukchani alabay deb aytishyapti. Bu alabaymi bu? Ha, alabay. Alabay nechi pul? 1 million. 1 million. 1 millionga alabay. Rostdan alabaymi bu? Kommentga yozinglarchi. Chalabay. Kuchuk o'zi uyalib ketyapti. Shubhalanyapti alabaymanmi yo'qmi deb. O'gay bolasi bo'lsa kerak alabayi. Oldin kuchukni o'zini ishontirish kerak alabayligiga. 1 million desa kuchuk hayron, mani aytyaptimi deb. It sodiqlik qildi, do'stini sotmadi. Ustachilik ishlari, ustachilik ishlari tugamaydi ey, tugamaydi ey. Ertalabdan turib ishlash biram yoqmaydi ey, vabshim yoqmaydi. Bir arab kelib mig'irlasa ko'tarishingni ey, ko'tarishingni. Abetni olib kel jo'ra, oltma boshimni ey, qotirma boshimni. Bugun bitta yomg'ircha yog'sa bo'laydi ey, yog'sa bo'laydi. Yomg'ir yog'ib ortasidan qorlar yog'saydi ey, qorlar yog'saydi. Shu uyni tezroq bitirib damni olaydik ey, damni olaydik. Bu uyga ish ko'p azamat, pulni olaylik ey, zaklat olaylik. Shu yil uyni bitirmasak yomon bo'ladi ya, yomon bo'ladi. Oylikni bergan bir arab yomon ya, yomon uradi.